Aylanlar, assalamu alaikum, barchangizga sizlar bilan yana har doimgidek Bigjonuz kanal admin bo'ldi. A'zo bo'lganlar, bugun 8-sentabr haftaning yakshanba kuni biz Samarqand moshin bozoriga keldik mana. Hozir chiroyli qilib mana jentralardan Cobalt, mana Malibu'lar ham bozorga chiqqan. Hammasi video obzor chiqaramiz. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib, BTdan like tugmachasi aymasi umiddamiz. Mehnatimizni qadrlaysiz umiddamiz. Kanalimizda mehmonlar bo'lsa, podpisasiga tugmachasi bor, shuni bitta bossangiz, kanalga obuna bo'lasiz. Yangidan yangi chiqargan videomiz siz telefoningizga borib tushadi. Biz mana syomkani boshladik. Keyin a'zo obunachilar, kimda-kim mashina olmoqchi bo'lsa, ekranlarga telefon nomerimni yozib o'taman. Telefon qilsalaringiz, o'zim dehqonlardan arzon mashinalardan topib berishim mumkin. Xohlasangiz avtokreditga ham chiqarib beraman. Xohlasangiz varant joylari bo'lsa, varantga ham chiqarib beraman. Buningiz yetmagan joylari bo'lsa, 20 kun, 1 oy, 5 oy, 1 yilgacha chiqarib beraman varantga. Ana biz unda syomkani boshlaymiz. Malibu 2-lardan boshlaymiz. Ana Malibu 2-miz 2020 yilda ishlab chiqarilgan mana premier turbosi mana kraskasi top-toza mana shu Malibu 2-miz rangi oq, mana o'zini sakka diskachalari bilan tur baloni ham yangi mexanik balonlarda. Mashinamiz 21 ming yurgan. Kraska top-toza. Salondan, zavoddan qanday chiqqan bo'lsa, ana shunday holatda turibdi mashina. Mana salonlarni ko'rsatib o'tamiz. 15 ming yurgan. Ideal holatda. Mana avtomat luklari bor mana Malibu 2-mizda. Mana 21 ming yurgan mana. Tablasini ko'rishlaringiz mumkin. Mashina mana kojinli chexollar, qoliglari bor mana. Kraska top-toza mashina mana. Akamiz narxi 24 ming deyapti. Ozgina kami bor. Qayerda mashina dedingiz aka? Taylog. Taylogdan akamiz. 24 ming deyapti, avtokredit ham chiqadi. Yo bo'lmasa faqat naqdga deyapti. Birata mashin barter bormi aka? Faqat naqdga deyapti, yo kredit bo'lsa bo'ladi deyapti. Pul zarurligidan sotyapti. 24 ming ozgina kami bor. Video qilyapman aka. Ha, mashinalarni video qilyapman. Ha, video qilyapman. Aka, nomeringiz ayting bitta. 99lik. 99lik. 571. 571. 44. 44. 44 87. 87. Shu nomerlarga telefon qilsalaringiz, ikkilishlar beradi akamiz. Menim deb tur mashinam bor. Mana aziz obunachilar, Chery Piora 6X dizmi aka? 6 Pro. 6 Pro mana Chery mashina ham chiqdi bozorga. Yili necha aka? 23. Yili 23. Mana sakka diskachalari bilan original 4 ta mexanik balon. Bo'ldi, bo'ldi aka. 4 ta mexanik balon. Mashinani kraska. Top toza kraska. Mashina benzinda? Benzin ham propan. Ha, propan qo'yilgan. 4-chi pakalikda. 4-chi pakalikda Euro propan qo'yilgan. Mana kraska top toza, tur baloni yangi mana. Hozir mana orqa qismini ko'rsatamiz. Mana Ariza 6 Pro mana. Mashinamiz. Taylogdan dedingiz aka? Mashina Taylogning mashinasi mana. Kraska top toza, hozir mana. Ko'rsatib o'tamiz salonlarni. 23 dedingiz-a? 23 mana. Yurgani nechta aka bu? 15 ming o'zi yurgani, 15 ming halol mana. Mana Cheriga mingan akalarimiz bo'lsa biladi. Mana 15 ming mana yozib ketdi mana. 15 ming yurgan mana shu Cherimiz. Mana avtomat. Stop-stoplar bor mana. Faqat luki yo'q ekan avtomat. Mana monitorlari bor o'zini, mana barlari bilan. Mana orqa qismlari. Aka, buni necha pul deyapsiz? Deyapsiz aka, buni 8.5. 8.5 ming. O'zi bu pachka olgansizmi aka? Yangi payt necha pulga oldingiz? 9.5 ming tushgan gaz pasi. 19.5 mingga tushgan sizga. Gaz quygansiz, balon almashtirgansiz? Almashtirdim. 4 ta mexanik balon almashtirgan akamiz. Gaz quygan, propan.
Bitta lyuki bo'lmayapti-da aka. Ha, lyuki ham nima kerak aka? Ana bo'lishini nechmi qilib berasiz aka? Bo'lishi sizning nomingizga 18 mingdan o'tib berasizmi? 18 mingmi? Kelishtirib beraman. Kelishtirib berasiz-a? Naqd bo'lsa kelishamiz. Naqd bo'lsa, yana varianti bormi? Variant joylari. Variant joylari yangi damas bo'lsa ustiga pul qo'shib bersa. Ha, yangi damasingiz bo'lsa ustiga pul qo'shib bersangiz beraman deyapti mana. Shu mashinani. Mashina kreditga ham chiqadi-a? Hafta kiritim qilib olishlaringiz mumkin. Mana 1000 mingni akalar Yemin arkadaşlar, mağlubi iki oğandan bana çiğir oğandayız yakışır bana, karayın. Kan da yatırttı bu. Çok da yatırttı bana. Ona işim var, işim çıkar mı? Kalan kapı yiyin mi? Hakkı bu motor 1-5 buladı ha bulak. 1-5 turbo, iki namışlı motor. Cidem kem yakadı, yakılığı. 100 de gaz bana, 10 de gaz bana müşteri yürüyoruz. 100 de gaz. 10 de gaz propan bulan, 100 de gaz yürüyoruz. Nominiz aydın kendi. Nomer 99'lik 99'lik 155 155 6681 6681 Şu nomerlarga telefon qilsalaringiz kelishtirib beramiz deyapti akamiz. Taylog'dan akamiz. Taylog'dan mashinamiz. Ana obunachi yana Malibiklardan chiqaryapmiz aka. Malibikki premier emas qaysi biri? Yo, bu shunday Rishatga bilan orqa stopnik almashgan. Premier onlar qilingan, tamam. Qilingan nimalar almashgan kraskas kraska yo mana bu almashgan tamam mana bu ha o'ziniki buna qolmaydi o'ziniki buna qolmaydi ha ular almashgan hatto oldini ochingchi yili necha aka ma'lum 2018 oxiri bu 2018 mana ma'lum 2 mis metangadir yangi metani qo'yilgan 88 da yurgan 88 da yurgan o'zi yurgani shu ha bir kuni yurmagan mana ma'lum 2 mis tur balon mana yaxti balonlarda Arka kısımdan gözetemiz. Az oblançı Malibu 2 LTZ bana. Bu saat ütemiz. Arkasıyım hocam. Bana mitanı var bana. 100 TL'lik mi? 90 TL'lik. 90 TL'lik. Yani bunlar düşmeyken zaten. Zapaskalı yürge düşmeyken abi. Kalit balit hamle zaz var ha? Var ama. Hamle zaz var. Yürge 77 bin gidiyiz mi? 88 bin. 88 bin yürge bana içleri. Hani lükler bu. Çelik biladi. Avtomat mana. Bu saat o'tam 88 ming 200 qancha yurgan. Mana o'zini mana barlari bor, monitor ham nazasi bor. Chihol polik ham nazasi tayyor mashina. Nechun so'rayapsiz? 22 ming. Narxi 22 ming dollar deyapti. Kelishtirib beramiz. Yana ham kelishtirib beradi. O'zimdan bilib turibman. Mana motorlarni ko'rsatish mumkin. Metanga ruxsati bor, meton qo'yilgan, xarajat yo'q. Xarajat yo'q. Moy filtrga almashtirmoq. Moy filtrga, kraska top-toza. Kraska toza. Qayerdan mashina aka? Ishtixon. Ishtixon. Avto kiritib chiqarib berasiz? Ha, farqi. Kredit pul bersa bo'ldi, ha. Barterchi bilan to'mashina. Yo, yo. Pul kerak. Faqat narxga. Nechi bo'l aka shu aytgan narxlarni o'tib berasizmi? 20 ga qo'shsa beraman. 20 ga qo'shsa berasiz, ha? Ha. Nomeriniz ayting. 94'lik. 94'lik. 243. 243. 12.07. 12.07. Şu nomerlarga telefon qilsalaringiz, mana mashina qop-qora chuqda turibdi, mana ma'lum ikkimiz. LTZ-si mana tayyor, kraskasi top-toza, biz xarajat mana. Bizning mehnatli balonlar bilan turibdi, metan gaz balonlari bilan tayyor mashina. Motor necha aka 204 mi? Motorlar bilan turdi buni hali yurmagan, turgan mashina. 204 mi aka buni motori? 204. 204. Benzin tanlamaydi. Ha, benzin tanlamas mashin. Shu nomerlarga telefon qilsangiz kelishtirib beradi akamiz. Ha, kelishtirib beramiz. Ana azoblachi, mana Monza mashina so'rayotgan yurtdoshlarimiz bo'lsa, mana arzon mana Monza 1.5 motor. 23 Yili necha aka bu Monza? 2023 mana Monzamiz yili noyabr oyi chiqqan 4 ta mana saka diskachalar bilan yangi malob yaxti balonlarda Monza Premier mana 1.5 ekonomishni mana motorlari propan qo'yilgan 4-chi pakalini 65 talik 900 ta yuradi 65 talik ekan propani balonlar ham tushmagan zapaskalari tushmagan yurgan nechta buni amak 11 ming yurgan 11 ming yurgan 18.5 18.5 ming.
salonlarda ko'rsatamiz. 1.5 benzin tanlamayotgan mana monzamiz. Mana avtomat, mana o'zini monitorlari bilan. Mana passajir tomonini, mana monitor, mana tablosi ham katta monitor. Mana luklari bor. Ko'pchilik bilsa kerak 1.5 monza qani ekonomik ekanligini. Mana orqa qismlari. Menimcha bu 10 ta gaz bilan nechta yurasiz aka bu? 10 ta emas, zapravka bilan 900 ta yurayapti. Bir zapravka bilan 900 km. 900 km yurasiz. Sizda ekonomik ekanda. Teka qancha yoqsa, shu monza ham shunday yoqadi-da. Ha, juda ekonomik ishda. Benzin ham kamaydi. Nechtalik propaniz? 65 talik. 65 talik bilan 900 km yurar ekan mana shu monzamiz. Benzin tanlamaydi-da. Benzin tanlamaydi. Ketaveradi. Ketaveradi. Nech pul qilib beramiz buni aytgani? Kelishtirib beramiz. 18 deyapsiz, 18.5 deyapsiz, kelishtirib beramiz. Variant bormi? Kelishaveramiz. Kelishtirib beramiz. Kredit kelishtirchi birinchi mashina. Hammasi bo'ladi. Nomeringiz ayting. 99lik. 99lik. 568. Ha. 06 67. Shu nomerlarga telefon qilsangiz, mana 18000 deyapti. 18.5. 18.5000. Kelishtirib beraman yana ham deyapti. Mashina 23. Ashdi patchka mashina desam bo'ladi, mana kraska top toza propani bor. Mana 1.5 motor benzin talamaydi. Shu nomerlarga telefon qilsalaringiz, kelishtirib beradi. Kompot mashina. Men mana mashu jintira olmasdan monza olsangiz, mana siz ko'rib turibsiz, ko'rinishi qanday bir bagada yo'q turibdi mana mashinamiz. Mana azobnachilar, yana bitta monzani syomkasini boshladik. Buni ham yili 2023. Bu oktyabr oyi chiqqan bu 2023 yil. Buni ham kraskasi top toza mana yuzini 4 ta mana saka original diskachalar bilan yaxtki balonlar. Mana orqa qismlarini ko'rsataman. Bu ham 1.5 ekonomikni mana benzin tanlamayotgan monzamiz. Hozir mana salonlarni ko'rsatamiz. Kraskasi top toza. Qayerdan mashina aka bu? Qayerdan sizlar? Qashqadaryo mashina. Mana Qashqadaryodan akalarimiz kelib mana bozorga mashina olib chiqdi mana. Yurgan nechta bu? 7000. 7000 yurgan. Ha. Salkam yurmagan desam bo'ladi. Mana bitta tablosini yoqib ko'rsating. Mana. Qayerdan ko'rsatdi, ko'rsatmayapti-ku. Tirmizni bosib devadi bizlarimiz. Tirmizni bosib devadi qilamiz. Ha, bilsin, bilsin. Mana 7000 km yuribdi mana mashina. Mana salonlari yaxshi, yaxshi ekan, zo'r ekan mana. Jihozi ham zo'r ekan mana. Aka, bu nech pul deymiz? Qani egasi? Bir kelishtirib ayting aka, chunki mashina mana Qashqadaryodan kelibdi akamiz, mana 70 nomerlarda boya e'tibor bermayapmiz. Mashina patchka yangi desam bo'ladi, 23 patchka mana monza. 1.5 motor benzin tanlamayotgan mana monza. Aka, nech pul deyapsiz? 18.500 bo'lsa beramiz. 18.5000. 18.5000 bo'lsa beramiz deyapti mana. Nomerlaringiz ayting aka. 97lik. 97lik kodi bilan 585. 585. 98. 98, 97. Faqat naqdga? Ha, variant sarend yo'q. Birinchi mashin barter bormi? Barter yo'q. Yo'q, faqat kredit chiqishi mumkin. Shu nomerlarga telefon qilsangiz, faqat naqd deyapti. Ya kredit bo'lsa bo'ladi deyapti egasi. Kelishtirib beraman. Shu nomerlarga telefon qilsangiz, balki 18 mingdan ham o'tib yurar. Ha, Qashqadaryodan qayerdan? Ko'kdala. Ko'kdala? Ko'kdaladan akalarimiz.